Namangan viloyati Namangan shahar yangi qurilish mahalla fuqarolar yig'ini Chinnigul ko'chasida yashovchi fuqarolar murojaat bilan chiqib, ko'chalarda elektr toki bilan bog'liq muammolar mavjudligi, ko'cha asfalti yarimchalik holatda tashlab qo'yilganligini bayon qilishgan. Ularning qo'shimcha qilishicha aytilgan muammolar hujjatlarda bartaraf qilinganligi ko'rsatilgan. Qo'shimchasiga elektrotsiyat xodimlari ulardan tashakkurnoma yozdirib, tez orada tok va simyog'och bilan bog'liq muammoni bartaraf qilib ketamiz deyishgancha qaytib kelishmagan. Aytilgan yana bir xabarga ko'ra, ushbu mahalla 2016-yilda obod dasturga kiritilgan, lekin mas'ullar tomonidan ish chala holatda tashlab qo'yilgan. Endi o'sha yerda yashovchilar qayerga murojaat qilishmasin, masalasi hal bo'lgani yo'q. Bir-birimizni istiramizdan ketaveradi. Sol mashinalar hamisi ichochidan o'tadi. Bizi dokumentlarni hamisi pulni to'laymiz. Nechchi moddada morganimiz aniga mana shu talba qo'yib beringlar dedi. Sonda nechchi modda ariza qildi go'yo. 2020-yilda deb oxir aytdi. Lekin to'qpas va ichochilik nechchi modda yilib ketgan, almashtirilgan misol o'sha Yana bir şey, uzun biz köçede ölüp almıştıklarım için aslında. Bunlar nakil öte versen, kum öte verirdi. İlk bir sesle varım bugün, bu kişi otsun, o sotsun de öte verirdi ha. Morganımızda birinci, demedi, mutka, hem demedi var, dekabrda vardı da. Dekabrda hasta olduk, bulup köpçülüğü vardı. Oldu, loyat kike vardı, loyat şahar dikini. Ne kılıçtı, Öpere kılıçtı. Ege bu arada öldü. Cemal Hamid dedi mi? Ne? Şey aldın ki. Dıktır dedi. Yani bu kişi. Ben yanvar başı ki önletemiz dedi. Şu bulan yokup gitti. Bundaki iki yıl ötüp bana. Halka bir iki yıl. 22 gedi işte. Oh 22 için de bacar veremişsin. Oh bırakın. Stalbe çıkan ama yine komedi. Tabii ki savol tuğladı. Dasturga kiritilgan bo'lsa, nega ishlar chala va xalq norozi? Xo'p, mahalla obod bo'lmadi. Unda obod qilish uchun ajratilgan pullar qani? Ushbu holat yuzasidan Namangan shahridagi mas'ul tashkilotlardan qog'ozlarda bartaraf qilingan muammolarni real holatda ham bajarishlarini hamda majburiyatidagi ish hisoblangan murojaatchilar masalasini kechiktirmay hal qilishlarini so'raymiz. Na mahalla komitetiga ham kirdi. Mahalla dasturga kirdi, mana obod mahalla kirdi, xabar deganda vermadi. Şu Namangan şehir hokimidan bana hemen şu mahallede bu turibdi mana şu asfaltlar boshqasi mana biz ko'chib kelganimizga o'zi 15 yil bo'ldi. 15 yildan beri bosh ko'chada qatnamayman o'zimiz qo'ldan kelgancha yo'l mana metokamiz hali oyog'imiz tegi loy bo'lmasin deymiz mana shag'al do'kon bo'lib ko'chamiz ko'tarildi mana bo'ldi xolos. Shu asfalt qilib berishsa mana nimamizni Lihtirimiz, talbelerini uzun önüne tutuyoruz ise, şunu soramız.